O'rtoqlar, mana soat bilan sanani ko'rib olinglar. Bugun mana kechgacha, soat 21:00 gacha. Kim mana shu videoni maksimalni tarqatib, tagida kommentariya klasslar bo'lsa, o'sha kommentariyadan bir kishini tanlab olib, o'shani счёт iga, plastik kartasiga 500 ming so'm tashlab beraman. Bu uchun nima qilish kerak? 500 ming so'zini kommentariyalarda yozib qoldirasiz, 500 ming so'zini, hamda o'rtog'ingizga, uchta o'rtog'ingizga yuborasiz hamda shu YouTube kanalga a'zo bo'lib qo'yasiz. O'zi подписчик im 3000 ta, 3000 tadan sal ortiqroq. Yutish imkoniyati juda ham baland. Kimda kim mana shu shartlarni bajarsa, kommentariyadan nima aniqlanib ko'ramiz, подписаться qilgan bo'lsangiz, счёт ingizga shitirri naqd 500 ming so'mni tashlab beraman. Bo'ldi, ketdi. Mana vaqtni qarang, ketdi. Soat bugun soat 21:00 ga qadar. O, havo nima deyapti?